2023 yil 1 yanvardan pensiyani hisob-kitob qilish tartibi o'zgaradi. Hozirgidek bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari emas, balki 12 baravari miqdordagi o'rtacha oylik ish haqi asos qilib olinadi. Muxbirimiz mutaxassisdan to'liqroq ma'lumot oldi. 2023 yil 1 yanvardan boshlab fuqarolarga pensiya hisoblashda inobatga olinadigan o'rtacha oylik ish haqini maksimal miqdori pensiyani hisoblash bazaviy miqdorini 10 baravardan 12 baravariga oshirish belgilab o'tildi. Ushbu qonun bilan 2023 yil 1 yanvardan boshlab 360 mingdan ziyod fuqarolarning pensiyalari avtomatik tarzda pensiya jamg'armasi tomonidan qayta hisob-kitob qilinib amalga oshiriladi. Bu tadbirlarni amalga oshirish uchun O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasidan 1 trillion 600 milliardga yaqin mablag' ajratiladi. Ushbu o'zgartirish qonun qabul qilingunga qadar pensiya oluvchi fuqarolarga ham tatbiq etiladi va 2023 yil 1 yanvardan keyin pensiya tayinlash uchun murojaat qilgan fuqarolarga ham tatbiq etiladi. Fuqaroni real olgan oylik ish haqqi bilan pensiya miqdori o'rtasidagi farq yanada qisqaradi. Ikki xil fuqaro misolida tushuntiradigan bo'lsam, 25 yil stajiga ega bo'lgan ikkita ayol kishi ikki xil oylik olgan, ya'ni 3 240 000 so'm va 4 million so'm. 3 240 000 so'm olgan fuqaroga 2 million pensiya tayinlangan bo'lsa, 4 million so'm oylik ish haqqiga ega bo'lgan fuqaroga ham amaldagi tartibga ko'ra 2 million so'm pensiya tayinlangan. Endi pensiya jamg'armasi solidar tizim bo'lgandan keyin pensiya jamg'armasiga qo'shilgan hissaga qarab turib fuqarolarga pensiya tayinlanadi. Endilikda fuqarolar pensiya jamg'armasiga qancha ko'p hissasini qo'shgan bo'lsa, qo'shilgan hissaga qarab fuqarolarning pensiyasi oshirilib boriladi.